Umidli polvonlarimizdan Milliy gvardiya chavandozlar maktabi tarbiyalanuvchisi Imron polvondan yuqori marramizga taka yetib bordi. 9-marra solimlari. Borasizlar bir televizor, qaytasizlar bir gilam 200 ming so'm solim olasizlar, polvonlar. Imron polvon omon bo'lsin. Imron polvon ot. Nima edi? Dadam oti. Dadam oti Muhammad Hojiga Anqarasi. O'zini dadalari Muhammad Yusuf hoji akamizni Anqara nomli otlari bilan kir mashinaga marra qilgan polvonimiz 8-marramiz yuqorisiga Muhammad Yusuf hoji akamizni farzandlari Imron polvon omon bo'lsin. O'zini dadalari Mama Yusuf hoji akamizni Anqara nomli otlari bilan marra qildi. Omadini bersin. Qani, qani. Izbosar mahkam. Qani, Izbosar mahkam. Bordi pastki marramizga. Halol. Izbosar polvon omon bo'lsin. Asraf asoschisi Iqbol hoji akamizni mashhur Bayxan nomli otlari bilan respublika bo'ylab ot choptirib yurgan Asraf asoschisi Iqbol hoji akamizni Bayxan nomli otlari bilan 9-marramiz pastiga. Yurtimizni mashhur polvonlaridan Izbosar polvonni taka yetib bordi.